Чемпион, брат, ты свою ударку видел? Камил Карате, Баля Батар, брат! О, мана бу керек емес еді менімче. Buyurda. Oh, mana. Janjalni haqiqiy janjal endi boshlandi oktagonda. Stop. Bolla. Bunday janjallar bizga kerak emas. O'zini bosib olish kerak jangchilar va hamma ishni oktagonda hal qilish kerak albatta. Всё, бойцы разошлись. Janjallar hali ham davom etmoqda. Ammo mana ko'rib turganimizdek, jangchilar keyingi kartda jang qilishga kelishib olishdi. Ushbu jangni menimcha hozirroq mana shu videolarni ko'rib turgan barcha inson kutsa kerak, juda qizg'in jang bo'ladi. Mana shu ajiyataj bizga mana shu jangga bo'lgan qiziqishni yo'qotib beradi. Mana do'stona kelishuv, qoyil qolish kerak. Erkakcha kelishuv bo'ldi.